Assalomu alaykum, hurmatli Lesmik kompaniyasini mijozlari. Lesmik kompaniyasini global sifatdagi mahsulotlarimiz bilan tanishishinglar mumkin. Razmerlari 33 ga 137 mahsulotimiz, 29 ga 137, 150 ga 150 brusimiz bor. Ko'pchilik qidirib yuradi, lekin qayerdan topishni bilmaydi, lekin bizada bor bu mahsulotlarimiz. O'lchamlari 37 ga 90 dan 37 ga 190 gacha bor. Лиственница mahsulot. Bu yoqdagi o'lchamlarimizni 46 ga 147, 47 ga 187 mahsulotimiz, сосна aralash bular. 47 ga 147 mahsulotimizni, 38 ga 148 mahsulotimizni, сосна, 36 ga 137 mahsulotimizni, 49 ga 100 mahsulotimiz bor bu yerda. 28 ga 137 mahsulotimiz ham bor. Shu mahsulotimizni bu kunga kerak bo'lsa, kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Mahsulotimizni sifatini ko'rishinglar mumkin. 47 ga 147.